Qaytadi. Hocam. Bataş'tan kim polvon? Asad. Asad polvon, Qo'rg'oqdan Bobojon polvon. To'y egasining ukasi namozdan 1 million puli bor. Tursinma. Besh o'n kerak bo'ldi. Ikki polvonning nomiga Qo'rg'oqdan Ramazonning Bataş'tan Ruslan polvonning ikkovining barg'isi bir korobka ko'lak 250 ming manat. Bo'la chavuk polvon. Ha? Gel bir dakika kelib tutinglar, ikkovini qarayman shu. Ikkovini ham qarayman shu. Qara. Давай tut. Halol. Shoxim kerak emas, halol. Qo'rg'oqdan. Qo'rg'oqdan Bobojon polvon. Bataş'tan Asad polvon. Shu ikkovining barg'isi 1 million. Polvon chiq. Polvon armonda qoldim deyapti. Chiq. Ey, ikki odam olishadi, qaptalda 10 ta odam qo'shilib keladi. Nima keragi bor? Baribir kelganing bilan mening aytganim bo'ladi, shu bekovning aytgani bo'ladi. Nima qilasan qaptalda qo'shilib kelib? Ikkovining barg'isi 1 million. Qo'y, qo'y, qo'y. Bak. Ramazan, Ramazan. Qo'yaman. Asal polvonga bo'ldi. Shu armonda qolgan Ramazon mana ukangni yana 250 ming manat. Do'stlikdan kelgan Peri polvonning nomiga yana 250 ming manat bor. Kel o'zing tayin. Olishaman degan odam ke. Kel shu Peri polvonning joniga kel. Kel o'ziga oshgan olishaman degan jigitni bo'lsa kel. Peri ham qattiq o'tir. Nima ey? Qoch shu uydan. Qoch. Qoch. Tur, turay. Ey sen, tur. Sen ham tur. Qoch. Qoch. Yana orqaga, yana orqaga. Stol qo'yib o'tirmaling-da ikki odam. Stol qo'y, kirolmaydi. Qo'y ikki stol. Tursunbek nima bo'ldi? Halol. Bobojon polvon bosdi qo'rg'oqdan. Qo'yma, qo'yma. Nima edi? 1 million. 1 million. Ber, menga. Oldi ikonga alishtiramiz. Ikonga alishtiramiz. Ma. Penang joniga ke. Bayram halol olishtir. Polvon da'vo qilma. Ayni oldinga bitta bekol qo'yib qo'yib qo'ydi. Shuna quloq os, halol desa halol, qoldi desa qoldi. Sena, o't sena. Senga tay yo'q. Shu yerda o'tirib tur. Shu yerga kelsang sen qaptalga odam kelyapti. O't. Chalka o'tirib hamma taniysan. Odamlar tanimasa men taniyman. Tayin bo'lmasa bilmasam polvon. Oh. 250 ming manat. 250 ming manat. Ana endi armanda qolgan bo'lsang endi qo'yib qaytadan deyvera. Shu ikkovining borisi. Amalingni ko'rgaz. 250 ming manat janga talab qilyapti. Shunga qo'yaveryapti inson. Yaxshi, olsang oyligini men ko'taraman. Ana молодец. Ana молодец, sog' bo'l. Halol. Pena polvonning joniga ke. Qayerdan kelgan bo'lsang ke. Kim olishaman deb bo'lsa ke. Kattami, kichikmi to'p uchun. Ay bayram, bayram. Olsha, olsin bo'lmasa zo'rlama. Kerak emas. Aç. O kadar. Yakup. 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 Qanday shovum kerak emas. Janjal kerak emas, shovum kerak. Menga bir manat pul bermaydi. O'sha hayronman. İlyas polvon, To'roqdan Umid polvon. Bir korobka ko'lak 100 ming manat puli bor. Olish. Arrani to'g'ri tortadi ekansizlar, bekovlar. Halol, halol. Tartilib turibdi. Bo'ldi. Aytaveradi. Bo'ldi. Tartilib turibdi to'g'ri. To'g'ri tart. Bo'ldi. Uni bunday nimalardan polvonlaring olsanman, ha? Davay. Shovqin janjal kerakmi? Birovning to'yi. Ko'rdinglar, hozir bir yerdan qaytib keldim. O, odamning ustiga itarma polvon. Odamning ustiga itarma. O'rta, shuning uchun o'rtada olish. Qo'yib, qo'yib. Ey o'rtadalarga bir suv sevib beringlar, o jigitlar. Bir 5-6 soat suv sevinglar. To'y yomon emas ketdi, yaxshi ketyapti. Polvon ko'p. Qayta-qayta olishaman degan polvonlar bor. Bunchalar polvonimiz yo'qmi deb, bu polvonimiz ko'p ekan. Suvni sevinglar, suvni zelda, ma zelda suv turibdi. Taga ma'ab yotdi. Sevib beringlar. Ay молодец. Pishdi. Ochib ochib qoldi. Ey mayliga eslatma, suvni ziyoni yo'q. Suvni ziyoni yo'q. Polvonlar o'rtada olish, chakkaga olishma. Odamlar bor, o'ziga bir dasta qilsa, bachalar bor. O'rtada olish, o'rtada. Qo'yverib olish. Polvonlar halol olish. Halollab halollab olish. Pena bilan bu yerga ko'k jelakning barqasi 500 ming manat. Rahmon polvon aka. Otoshdan Rahmon polvon, Do'stliqdan Pena polvon.